sizlar ayting ne bo'lmoqda bizlarga? Shular rostmi? Ishonmayman ko'zlarga. Yana nima deyish mumkin sizlarga hijob o'rab o'yin tushgan qizlarga? Biri chiqib hijobni qilar masxara. Bo'yanvagan qosh terilgan tasqara. Bir baloga yo'liqmasingdan qara. Yana nima deyish mumkin sizlarga? Hijob o'rab o'yin tushgan qizlarga. Erkak ayol aralashgu bazmlar. Qo'l ushlashib bog'da barcha hazillar. Bilib qo'ying jahannamdir manzillar. Yana nima deyish mumkin sizlarga? Hijob o'rab o'yin tushgan qizlarga. Muslimalar nomini qilmangiz qora. Insof berib qolsa sizga ham zora. Hijob kiyib avratini yopolmagan bechora. Yana nima deyish mumkin sizlarga? Hijob o'rab o'yin tushgan qizlarga. Sizga boqib bu ko'zlarim qon bo'ldi. Orga qo'shib nahot vijdon ham o'ldi. Oh qaranglar shaytonning ko'ngli to'ldi. Yana nima deyish mumkin sizlarga? Hijob o'rab o'yin tushgan qizlarga. Degim kelar. Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Bundan ko'ra yarim yalang'och yursin. Battar bo'ling, hamma ustingizdan kulsin. Insof bersin bunday soxta yuzlarga. Taalluqli emas bu gaplarim sof muslima qizlarga. She'r muallifi Muhammad Husan Marg'ilon akamiz.